Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, House kuzatib borayotganlar. Bugungi ko'rsatadigan joyimiz Yevro dacha Bo'stonliq tumanida eski bochkaga yaqin bo'lgan joyda. Tabiat qo'yni, yon atrof, tog'-tosh, suv, hamma narsa bor, manzara zo'r. Kirib urush ko'rsatmoqda, hozir dachani podrobniy opisaniyasi bilan ko'rsatamiz. Tushuntirib berishga harakat qilaman sizlarga. Dachaga ham kirib keldik, 9 sotuv maydonga ega bo'lgan dacha. Ko'rib turgan joylar, darvozaxonadan 4 mashina sig'adiganlik joyi bor. Hovlida letniy kuxni tapchan o'rnatilgan. Bu katta basen qishki mavsum bo'lganiga usti yop qo'yildi. Hozir razmeri 10x5. Mana imoratni ko'rinishi high-tech stilda qurilgan dacha. Binoning umumiy kvadrati 500 kvadrat metr. Binoga kirishimizda birinchi qavatda katta xol tushgan. Razmeri 10x7 katta vitrajli termo romla qo'yilgan. Mana kuxnyani ko'rinishi. Birinchi qavat uchun sanuzel. Bu joyda yana bitta xona bor, ovqatlanish uchun mo'ljallangan. Bu xonada sauna basenga o'tsa bo'ladi. Mana basenning ko'rinishi. Basenning razmeri 5x4. Mana sauna. Alohida dushvoy. Mana ko'rib turgan eshigingizlar ham hovliga chiqsa bo'ladi. Hojatxona hovliga o'rnatilgan. Demak, birinchi qavatda xol, kuxna, obji sanuzel, ovqatlanish xonasi, sauna, basen bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda mana xonalarni joylash tartibi. 3 spalniya komnata bor, 2 sanuzel bor. Ikkinchi qavatdagi xolga bilat ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, mana bilatligigacha o'rnatib qo'yildi. Ikki kishilik yotoqxona ichida sanuzel bilan. Ikkinchi qavat uchun общий санузел. Yana bitta 2 kishilik spalniya komnata. Mana 3-chi spalniya komnata. 4 1 kishilik kravatli qo'yilgan. Biznes qilmoqchi bo'lganlar ham tayyor biznes proyekt. Bo'stonliq tumanida Primorskiy degan joyda joylashgan. Ko'pchilik bu joyni biladi, eski bochkaga yaqin bo'lgan joydir. Yon atrof manzara juda ham yaxshi. 9 sotuv maydonga ega bo'lgan
Dacha binoning umumiy kvadrati 500 kvadrat metr. Ikkita katta xol, uchta spalniya komnatadan iborat bo'lgan joy. Ikkita basseni bor, sauna, to'rtta sanuzel. Bu joyi narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 78 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.